Hammaga assalomu alaykum. C# asoslari 3-darsimizga xush kelibsiz. Bu darsimizda sintaksisni ko'rib chiqamiz. Sintaksisda birinchi identifikatorlar bilan tanishib olamiz. Keyin kalit so'zlarni ko'rib chiqamiz. Undan keyin o'zgaruvchilarga to'xtalamiz. Keyin konstantalar va ulardan keyin literallar va punktatorlarni ko'ramiz va oxirida izohlarga, kommentariyalarga to'xtalib o'tamiz. Xo'p, identifikatorlar nima? Identifikatorlar bu dastur davomida biz o'zgaruvchi yoki klass bularni keyinchalik yana o'tamiz, shularga berilgan nomlar. Ya'ni biz programmist tomonidan berilgan nomlar. Misolda keltirilgandek, masalan, age bu identifikator, username, isAdmin bular hammasi identifikator. Yonida tiplari ko'rsatilgan, ularga keyinchalik keyingi darslarda yana to'xtalamiz. Identifikatorlar yozilish qoidalari bor. Birinchisi bu harf yoki pastki chiziqdan boshlanishi kerak. Keyin raqam bilan boshlanmaydi. Kalit so'zlar bo'lishi mumkin emas, ya'ni shu dasturlash tilida rezerv qilingan kalit so'zlarni ishlatish mumkin emas. Identifikator berishda katta kichik harflar bir-biridan farqlanadi. Misolda ko'rsatilgandek, kichkina name va katta name bu ikki xil identifikator. Odatda camel case yoki pascal casedan yozilishi tavsiya etiladi. Camel case bu birinchi harfi kichkina, keyingilari har bir so'zda alohida katta harfdan yoziladi. Pascal caseda har bir so'z alohida katta harfdan yoziladi. Camel case odatda o'zgaruvchilarga beriladi. Pascal casedan metodlar, klasslar nomlarida foydalaniladi. Oldingi slaydda aytib o'tganimdek, C# o'zini rezerv qilingan kalit so'zlari bor, ularni identifikator sifatida foydalanish mumkin emas. Bu kalit so'zlar tipni belgilashi mumkin, nazorat so'zlari bo'lishi mumkin, operatorlar nazorat so'zlari. Quyidagi tablitsada kalit so'zlarga misollar keltirilgan. Ular misol tariqasida keltirilgan, ularda aslida soni ko'p. Ularni har birini yodlash shart emas. Dasturlash jarayonida ular bilan tanishib boramiz. O'zi dasturlash programmalari ham kalit so'zlarni boshqa rang bilan belgilab beradi. Amaliyotda ko'rib chiqamiz yana. Xullas, bunda adashib ketmaysizlar. Bunda muammo bo'ladi deb o'ylamayman. Kalit so'zlarni ham istisno tariqasida rosa identifikator sifatida ishlatgimiz kelsa, bachka ya'ni kuchukcha bilan ishlatish mumkin. Misolda ko'rsatilgan, lekin bu tavsiya etilmaydi. Boshqa nom bergan maqsadga muvofiq bo'ladi. Keyingisi bu o'zgaruvchilar. O'zgaruvchilar bu xotiradagi nomlangan blok. Bu blok ichida ma'lum bir qiymatni saqlash mumkin. Biz programmada bu blokni o'qish va o'zgartirishimiz mumkin bo'ladi. O'zgaruvchini ishlatishdan oldin uni avvalo e'lon qilib olish kerak bo'ladi. Uni e'lon qilganimizdan keyin xotirada unga joy ajratiladi va har safar shu o'zgaruvchiga murojaat qilganimizda shu xotiradagi ajratilgan blokka murojaat qilgan bo'lamiz. Bizga murojaat qilish uchun qayerda joy ajratilganini bilish shart emas. Ya'ni o'zgaruvchini nomini bilsak bo'ldi. O'zgaruvchilarni e'lon qilish va qiymat belgilashda ikki xil usuli bor. Explicit typing va implicit typing deydi. Ya'ni explicit typing bu aniq turini ko'rsatiladi. Masalan, bu yerda ko'rsatilgandek int yosh 10. Bu yerda turi ko'rsatilyapti, ya'ni tipi. Int bu tip, butun sonlar tipi. Buni biz aniq ko'rsatyapmiz. Keyingi o'zgaruvchida tipi string. Nomi ism va qiymati ali bo'lyapti. Uni pastida birinchi initsializatsiya qilyapmiz, ya'ni e'lon qilyapmiz. Nom berib, tipini ko'rsatyapmiz. Keyinchalik bu yosh birinchi qiymat berib, keyin o'sha qiymatni 15 ga o'zgartiryapmiz. O'zgaruvchilar identifikatorlarda aytib o'tganimdek, ularning nomi unikal bo'lishi kerak. Bularni yana amaliyotda ko'rib chiqamiz, qanday ishlashini. O'zgaruvchilarni e'lon qilishda ularni tipini ko'rsatish kerak bo'ladi. Birinchisi explicit typing deyiladi, ya'ni tipini aniq ko'rsatish. Bunda e'tibor bersalaring, yosh o'zgaruvchining nomidan oldin uni tipi ko'rsatilyapti, int va unga qiymat berilyapti 10. Keyingi o'zgaruvchida tipi string. Nomi ism va qiymati ali bo'lyapti. Uni pastida birinchi initsializatsiya qilyapmiz, ya'ni e'lon qilyapmiz. Yosh deb nom berib, tipini ko'rsatyapmiz. Keyinchalik bu yoshni birinchi qiymat berib, keyin o'sha qiymatni 15 ga o'zgartiryapmiz. Buni explicit typing deydi, ya'ni turini aniq ko'rsatish. Turini biz ko'rsatmasa ham bo'ladi. Bu ikkinchi tipi o'zgaruvchini e'lon qilishda. Bunda kompilyator o'zi qiymatiga qarab tipini aniqlab oladi. Implicit typingni e'lon qilishda var kalit so'zidan foydalaniladi. Masalan, e'tibor bersalaring, var yosh deb beryapman va 25 qiymatini bergandan keyin bu demak butun son deb olyapti. Unga int tipini o'zi belgilab qo'yadi. Keyingi misolda
ism o'zgaruvchisiga ali qiymatini berganim uchun uni string deb oladi. Implicit typingda qiymat berish majburiy, chunki kompilyator uni tipini aniqlab olishi kerak. Shuning uchun oxirida ko'rsatilgan misoldaqa e'lon qilish mumkin emas. Ya'ni biz kompilyatorga tipni aniqlashni berganimizdan keyin unga yordam berishimiz kerak. Biror bir qiymat berib, tipni aniqlab olishiga yordam berishimiz kerak. Bu joyda savol tug'ilishi mumkin. Tipni ko'rsatishda qaysi biridan foydalangan ma'qul deb. Masalan, odam o'qiyotganda kontekstdan tipi aniq bo'lsa, biz bardan foydalanishimiz mumkin bo'ladi. Masalan, qiymatiga hello berayotgan bo'lsak, demak, bu o'zgaruvchiga var deb bersak bo'ladi. Qiymatidan qanaqa tipligi aniq. Sikllarda tipini ko'rsatayotganda for each siklida yoki for siklida undan var ishlatsak bo'ladi. Qolgan holatlarda tipni aniq ko'rsatish tavsiya etiladi. Konstantalar o'zgaruvchilardan farqli ravishda bir marta beriladi. Unga qiymat va boshqa o'zgartira olmaymiz. Konstantalardan odatda o'zgarmas ma'lumot turi uchun foydalanadi va unda const kalit so'zidan foydalanadi. Misolda ko'rsatilganidek, birinchi const kalit so'zidan foydalanyapmiz, keyin tipini beryapmiz double. Bu tiplarni yana ko'rib chiqamiz nimaligini. Katta harf bilan p deb yozyapmiz. Odatda konstantalarga katta harflar ishlatiladi va p da qiymatini beryapmiz. Keyingi misolda ham xuddi shunday. Konstantalarda aytib o'tganimdek, qiymat berib, keyin uni o'zgartirish mumkin emas va konstantani e'lon qilish jarayonida uni qiymati berib ketilishi shart. Literallar bu dastur jarayonida to'g'ridan-to'g'ri yozilgan aniq bir qiymatga aytiladi. Masalan, oldingi slaydlarda konstantalar va o'zgaruvchilarda literallarni ishlatdik. Masalan, son berilganda bu integerda literali bo'ladi. Ikkala qavsni ichida bo'lsa, string literali bo'ladi. Qiymatlar dastur ishlayotganda o'zgarmaydi, shuning uchun konstantni literal deyiladi. Ya'ni ular o'zgarmas konstantalar bo'lib, kodni tushunarliroq qiladi. Ya'ni har safar qiymatni hisoblash yoki yuklash o'rniga biron joydan dasturchi uni bevosita kodga yozib qo'yaveradi. Literallarda har xil turi bor. Integer turini aytib o'tdim. Double turi bu shu nuqta bilan beriladi. Boolean literali bor. True, false bularni yana ko'rib o'tamiz. Tiplarni ko'rganimizda. Literalda yana bir turi bu char turi. Bu bittali qo'sh tirnoq bilan beriladi. String turi ikkitali qo'sh tirnoq bilan beriladi. Dasturlashda ishlatiladigan yana bir termin bu punktuatorlar. Bu C# sintaksida ishlatiladigan maxsus belgilarni bildiradi. Masalan, nuqta virgul bu buyruqni tugatilishini bildiradi. Ma'lum bir blokda ochilishi yopilishi figurali qavs bilan beriladi. Oddiy qavslar metodlarda parametrlarni ko'rsatishda beriladi. To'rtburchak qavslar massivlarning indekslarini ko'rsatish uchun beriladi. Virgul bu elementlarni ajratish va nuqta biron bir obyektning a'zosiga murojaat qilish uchun ishlatiladi. Va darsimiz oxirida kommentariylarga to'xtalib o'tamiz. Ya'ni izohlar. Kommentariyalar berishning ikki xil turi bor. Bu bir qatorli, ikkitali slash bilan beriladi va ko'p qatorli slash va yulduzcha bilan beriladi. Izohlardan biz o'zimiz uchun masalan kodni qanday ishlashi bo'yicha ma'lumot qoldirishimiz mumkin yoki kodni ma'lum bir qismini vaqtincha ishlatmaslik uchun kommentariyaga olib qo'yishimiz ham mumkin. Lekin odatda kodda kommentariyalardan ko'p foydalanish tavsiya etilmaydi. Masalan, biror bir kodni ishlashi bo'yicha tushuntirish kommentariyasini yozib qo'ydingiz va keyinchalik kodni o'zini o'zgartirasizda, kommentariya odatda qolib ketadi. Ya'ni kommentariy ishlashiga to'g'ri kelmay qoladi. Shuning uchun tajribali programmistlar kodni o'zini o'qish oson bo'lishi kerakligini tavsiya etishadi. Bugungi darsimizda ko'rib o'tilgan ma'lumotlarni yana amaliyotda chuqurroq ko'rib o'tamiz. Hozircha xayr, sog' bo'ling.